Assalomu alaykum azizlar. Mana marketimizga ham berdik azizlar mahsulotlarimizdan. Bemalol xarid qilsalaringiz bo'ladi. Mana Ziyo chaqchuqlardan. Opamizni marketiga berdik. Qaysi yo'nalish opajon? Ya qaysi yo'nalish? Emso. Emso, Banisa yo'li, Emso yo'nalishdagi marketimizga berdik azizlar mahsulotimizdan. Obuna bo'lishni unutmang azizlar. Siz azizlar uchun mahsulotlarimiz. Emso. Emso. Azizlar, Banisa yo'nalishdagi Emso marketlariga beryapmiz azizlar mahsulotlarimizdan. Mana akamiz marketi. Bemalol xarid qilsalaring bo'ladi. Tanishtiring. Pepsi marketmi aka? Pepsi market. Azizlar, mana marketlarimizga ham berdik. Bemalol xarid qilsalaringiz bo'ladi. Obuna bo'lishni unutmang azizlar. Ziyo chaqchuqlarga obuna bo'lib qo'ying azizlar. Siz azizlar uchun yangiliklarimiz juda ko'p, juda ko'p azizlar. Mana akamiz mana hozir biz buxgalterimiz mana. Mana buxgalterimiz.